Pena eshak bor ekan penoblokdan qurilgan uylarmi shunaqa aziz obunachilar qisqacha ma'lumot berib o'tamiz oranglarda bilaman qizimga opamga onamga ayolimga tilla olishim kerak deb yurganlar bor mahrga ham tillalar qilib beramiz va ko'pchilik tilla olayotganda aldanib qolmayg deb juda yam xavotir oladi shunga o'zimizni tilla do'konini sizlarga tavsiya qilaman eng ishonchli xudo xohlasa o'zimizga qarashli ishonch tomonlama xavotir olmanglar va arzon atrofda ellik besh oltmish dollardan zavodskoy rossiyskiy tillalar sotishyapti biz sizlarga shuni to'rt yuz to'qson besh ming so'mdan qilib qo'ydik ozgina foyda qo'yib ko'pchilikka arzon narxda sotish maqsadida telegram nomerlarini yozib qoldiraman telegramdan aloqaga chiqsanglar ham bo'ladi do'konimiz andijonda navro'z mol supermarketini ikkinchi etajida do'konga borib ham bemalol variantlar ichidan tanlab olsanglar ham bo'ladi tez kunlarda yana yangi tovarlarimiz kelgandan keyin sizlarga qisqacha chiroyli qilib obzor qilib kanalimizga joylashtirib qo'yaman narxlar bilan birgalikda ungacha sizlarga kerak bo'lib qoladigan bo'lsa telefon nomerlarga telegramdan aloqaga chiqib variantlar bilan tanishib zakaz bersanglar o'zbekistonda aytilgan nuqtasiga dastavka ham qilib berishadi a o'zinglar kelib tanlab olib kelsanglar ham bo'ladi vodiy obzor kanalidanman deb qo'yinglar sizlarga chegirmalar qilib berishadi sotuvchilarimiz qani bo'lmasam videoni endi tomosha qilinglar reklama uchun ming bor uzr baibi sizlarga eslatib qo'ymasam bo'lmasdi assalomu alaykum assalomu alaykum Vodi obzor kanalini aziz obunachilari biz yana videolarni olishda davom etyapmiz biz hozir yana qayerdamiz aka? Bu ham o'sha Sergo. akasergo jalaquduq tumani sergo degan joyda ekanmiz ko'pchilik bilishar ekan. shunga aytib o'tyapmiz mabodo ana sha joydagi obuna obunachilarimiz bo'lsa bir eslab qo'yishar mana hozir mana dalani yonidamiz toza havo ho'p bo'lmasam sizlarga mana shu uyimizni abzorchasini qilib bergani keldik uch xona joy ekan uch xona bitta <laughs> ikkita uchta mana anaqasi bilan to'rt xona p ochiq <laughs> hayvon ayvon <Söyriliki> <laughs> soa o'xshagana mansu bilan почти to'rt xona ekan shu joyda endi qancha nima ketdi общий qancha pul ketdi shularni aytib o'tamiz rosa arzonga bitdi de deyapti de, uy o'zi usta bo'lgani uchun rosa arzonga bitkazibdi shunga qiziqib qoldik kichkina bo'lsa ham sizlarga bir ko'rsatib o'tay dedik hozir bitta aytib o'tamiz bunaqasiga 14 metr uzunligi bunaqasi 7,5 metr a 7,5 metr bu yerda ham ancha kattaroq ayvonli joy bor bu tomonda so'rri anaqasi bor ochiq so'ri betonni balandligini qancha dedi 1 metr o'rtacha 1.10. 1.10, 1 metr atrofida beton sizlarga bitta uyni ko'rsatib <laughs> o'taymikin yo boshqaoamkin bitta uyni ko'rsatib o'tay keyin sizlarga ko'rsatib qilaman ma'lumotlarni aytib o'taman mobodo shunaqa uy qurmoqchi bo'lganlarga chap tomonda shu anaqasi to'g'rida nima ekan bu mehmonxona mehmonxona shekilli a mehmonxona hali tomoniga loy ham bosilmabdi man tomoni ham yopilmabdi hbu tomoniga bosilibi hali anaqa заставкаlar ham bo'lmapdi menimcha porqiladi shekarlik a bu yerda заставkasini qilmapdiyu to'r metrdan ikkita xto'rt metrdan ikkita xona ha zo'r buloyni o'zizdan olganmi ha ha olibdi blar zabekaka endi sizga aytib o'tganidek bizga aytib o'tasiz endi esimizdan chiqib qoldi bunga necha kamaz shool ishlatgan qancha n ishlatgan bunga ashu ikkita katta de, huvada desak ham bo'laveradi ikkita kamazda sha'al ketgan ikkita havada huvaniki nechi pul bo'lyapti hozir xuvaniki bu joyga olib kelishi shu besh yuz ellik ming so'm atrofida 'lilarimana <laughs> shu yerga olib kelish besh yuz elli ig so'm atrofia besh yuz elli ming olti yuz ming bo'lyapti shu bir million ikk yuz atrofida shag'alga ketgan tosh uch kamaz tosh uch kamas tosh besh yuz ming so'mgama yo'q qimmatroq qimmatroqmi katta endi bu yerga hozir bir o'rtacha ikki millionlik tosh ketganda ikki million atrofida tosh ketgan ikki million atrofida tosh ketgan tak keyin armatura bir uch yuz metrmi uch yuz ellik metr atrofida armatura ishlatganmiz buni hozir esimdan chiqib qoldi aniq hisobi demak mana shunaqa joyga o'zi uch yuz ellik metr ishlatganman dedia uch xonali nar uydagi uch yuz metr uch yuz ellik metr atrofida armatura ishlatgan bo'lsa ham tak keyin bunga nechta tonna olti tonna atrofida sement olti tonna atrofida sement sementni narxi hozir yetti yuz so'm yetti yuz ellik ming so'm qirg'iziston sementniki endi bunga haligi tagiga anaqa qilib qo'ymayapti nima deydi g'isht hech narsa qilmayapti pena blok qo'yib ketdi mashinalar so'rashadi mana sizlarga bitta anaqa misol bo'ldi demak g'iish hech narsa urmasdan ham qilsa bo'laveradi lekin ni qilib qo'ysangiz yaxshi ko'pchilik manham savol so'rab turishadi nechta blok ekan u mingta blok ekan mingta blok undan oshib blo. qolgan oshgani bor lekin hech oshmagan lekin oz moz oshgani bor bu yerda yerdaamana betonni ko'rmaganlar bo'lsa aytib o'tamiz betonni to'qson ming so'mdan bir yuz o'ttiz bir yuz o'ttiz besh ming so'mgacha urishadi apalo'zida o'zida emasligiga qarab qiyin oson buyeen osonroq ekan ancha oson tekiz joy tekiz joylik uchun mana shu appalavkasi ichida bo'lsa ja borib kelsa bir yuz o'ttiz ming so'mga kubasini quyib berishadi bloklarn usta o'zi usta urganegan o'zi urgan ekanuyuchun uydagasi usta shuning uchun bloklarni o'zi o'rgan. keyin alasi arzonga ham bitgan tak, bloklarni o'zi sizlarda uch ming urayotgana sizlarda blokd 3000 ming urayotgan biza ham shunaqa 2000 dan 3000 gacha. tanish bilish bo'lsa endi men ustalarni ko'p tanishimlik uchun ikki ming so'mdan urdirganman sihoir hozir ko'tarilib qoldi o'tgan biz bizkendi Tak, endi sesmpoz sumbalariga. olti donani ichida sement ketgan sha'alni ichida shag'allardan ishlatilgan endi mn ikki xonanikini tominini yopibdi anaqasini yopibdishlipkalarni qo'yib loylarni bosib qo'yibdi necha dona shifer ishlatganman dedi yuz dona yuzta shifer ishlatgan ekan yuz dona shifer ishlatgan bir tomonlama yopilgan yani. bu tomon bir tomonlama yopilganligi uchun yani. ko'cha tomoni ikki tomonlama yopilgan yani. ko'cha tomon ikki tomonlama bu tomon bir tomonlama yopilgani uchun unaqa bo'libdi yani. endi yani. так uydagisi yocha endi ma'lumotlarimiz qisqa bo'lib qolyapti zoirbek aka shu payt kelguncha beton и mana shu ham yo'g'i bilan nechi pul ketdi deb o'ylaysiz qirq million qirq million qirq million pul ketgan uydagasi usta bo'lgani uchunda endi ha uydagsio'zuib betonlarni o'zi bo'lsa arzonroq ketgan endi bunaqa olgan odam od misol uchun usta ishlatgan odamga ham taxminan shu atrofida ketadi o'zi to'g'rimi ha shu to'rt ming dolla to'rt yarim ming dollar hisobini oladida to'rt ming to'rt yarim ming dollar qilsa mana shunaqa uyni bitkazib olsa bo'larekanda xudo xohlasa ha xudo xohlasa bitta tashqaridan ham ko'rsatib o'tamiz to'rt ming to'rt yarim millan kelsanglar shunaqa uch xona оч to'rt xona uydi nsa bo'larekan orqa tomonida buni ozgina beton oshib qolygan joyi bor ekanu qo'shni tomonmi bu ha to'g'ri to'g'ri bu alohida ekan bo'ladi deb o'ylayapman uzur uzur hana shunaqa zo'r videolarimizda kamchilik xatolar bo'lgan bo'lsa ming bor uzr chunki uy egasi biron joyga ketib qolayotgan ekan ma'lumotlarni oldikda zoirbek akamiz bilan shu penablokni shu akamizga sotgan aka biz o'zimizni akamiz pen o'zimiz o'rnlab berganmiz bu akaga bir ak shunaqa pen eshak bor ekan penoblokdan qurilgan uylarmi shunaqa uylar bo'lsa bir ayting desak ukam kelavering sotgan odamlarimiz bor bemalol boraveramiz deganmiz kelaverdik shunaqa o'zi bunday holat bo'ladida ko'pchilik pishgan g'isht xom g'oshni ham chiqaring deydiyu hamma ham anaqa unavermaydida bir endi anaqa bo'lganda noliganda bir hammasini aytib o'tib ketay ko'chadan shunday kelayoma tanish birish qilsangiz ham unamaydi shu o'ziz blok sotgan bo'lsangiz o'zingiz pishgan g'isht sotgan bo'lsangiz Yani iloji yo'q endi buoyni o'ziz sotgansizku xo'p deydida de. endi bu buyoqdan odam bo'lsa vaqtim yo'q bunaqa bunaqa deb o'xshatishadi endi chetda turganlar e, uy qurgan bo'lsa bemalol ukam foydali bo'ladi deb chunki tushunadida u narsani tushunadi что o'zi ham bu narsani ko'rib qiziqib so'rab yurganligini tushunadi shunga aziz i̇şte, obunachilar uy qurayotgan bo'lsanglar meni nomerimni bilasizlar bo'lmasam aytib o'taman plyus to'qqiz yuz to'qson sakkiz to'qson birlik bir yuz oltmish yetmish olti qirq olti sizlar telefon qilinglar mana shu ko'chalarda uylarni video qiib olayli deb biz ham n anaqa qilmay qo'yibyuboraylik o'zinglar uy qursanglar chaqiringlar boshqa odamlarga foydali bo'lsin shunaqa gazini bosaylik har kuni bittadan uyda yo bo'lmasam bittadan videoda video sizlarga ma'lumot o'rnida foydali videolarni taqdim etib turamiz bitta yaqinlashtiramizda bo'ldi shu bilan videomizga yakun yasaymiz bu yil besh yuz mingta obuna chi chiqmoqchimiz shunga videoni ko'rib turgan bo'lsangiz obuna bo'lgiz kelayotgan bo'lsa ham obuna bo'lib qo'ying bo'ldi biz endi xursand bo'lamiz shu bilan chunki bu yilgi harakatimiz dekabrgacha dekabrgacha besh yuz minta bo'lsak videovior qo'yib qo'yamiz eshakka